Diqqat! Bu video material faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. O'zbek tilidagi animatsiya va dublyaj muallifi hech kimni yoki hech narsani targ'ib qilmaydi. Bu shunchaki animatsiya. Ushbu video boshlanishidan oldin kanalga obuna bo'lishni unutmang. Shuningdek, o'z layklaringizni ham bosing. Bu siz uchun qiyin emas-ku. Biz uchun esa yoqimli. Barchangizga maroqli tomosha tilaymiz. Hoy, bolajonim, nima bo'ldi? Nima uchun yig'layapsan? Men sizni ajal o'yinlarida qatnashish uchun tanlashlaridan qo'rqyapman. Qo'ysangchi, xavotir olishga hojat yo'q. Bunday bo'lishi ehtimoli juda kam. To'xta, nima bo'lyapti? Men ajal o'yinlarida qatnashishingizni ma'lum qilish uchun keldim. Nima, menmi? Yo'q, anavi. To'xta, axir shunchaki bola-ku, uni olib ketolmaysizlar. Qoidalar o'zgardi. Qayiqqa o'tir. To'xtanglar, to'xtanglar, bunday qila olmaysiz. Omad unga yor bo'lsin. Xo'sh, yigitlar, kelinglar, ajal o'yinlarining bu yilgi ishtirokchisi bilan salomlashamiz. Men o'z xohishim bilan ajal o'yinlarida qatnashmoqchiman. Men bilan yur. Xavotir olma, hammasi yaxshi bo'ladi. Men yutaman, va'da beraman. Xo'sh, nima ham derdik? Menimcha bizda o'z xohishi bilan qatnashuvchi bor. Omad har doim sizning tarafingizda bo'lsin, do'stginam. Ajal o'yinlari. Janob, hammasi jo'natilishga tayyor. Yaxshi, ularni jo'nataman. Bu yilgi ajal o'yinlariga xush kelibsizlar, qadrdonlarim. Iltimos, platformadan teskari sanoq boshlanmaguncha tusha ko'rmang. Yaxshi, men diqqatimni burchakka qaratishim kerak. Nima qilsam yuta olaman? A, qayerdan sherik topaman? To'xta, ana unda yana bitta shichel. Balki u bilan birlasharmiz, a? Hoy, Jamol, bu yoqqa kel. To'xta, sen hali platformadan tusha olmaysan. Nega yig'layapsan? Yo'q. A, to'xta, u bilan hammasi yaxshi. Yo'q, endi kim bilan birdamo bo'laman? To'xta, nimalar bo'lyapti? Bu nima, teskari sanoqmi? Yaxshi, boshlaymiz. Men nima qilay? O'rmonga borsammikan yoki markazgami? Markazga borib qurol ola qolaman. Hamma sandiqlarni ochib bo'lmaslaridan tezroq qani ketdik. Nima, bitta olma? Oy, yo, Xudoyim, qochdik, qochdik, qochdik. Yaxshi, men o'zimga o'lja topishga urinib ko'raman. Yordam beringlar! Yo'q, bunday qilmanglar, yo'q. Kel, anavi yigitni o'ldiramiz. Yo'q, meni tinch qo'yinglar. O, qani ketdik, bu sandiqmi? To'xta, axir bu tuzoqligi ko'rinib turibdi-ku. Men nima ahmoqqa o'xshaymanmi? Hoy, to'xta, bunday qilma. U baribir yuta olmasdi. Mana u. Jin ursin, orqamdan kuzatishni bas qiling. Hoy, yaqinlashma, senga ziyon yetkazmoqchi emasman. Men do'stman, birodar. Unda kelib bir jamoa bo'lamiz. Roziman. Lekin biz qochishimiz kerak, chunki orqamizdan jamoa qulayapti. Qani ketdik, qani ketdik. Men buni udaladim. Kelin, anavi yigitni o'ldiramiz. Ustimdan kulyapsizmi? Yana bitta jamoa. Birodar, iltimos, menga yordam ber. Meni orqamdan kuzatishyapti. Xavotir olma, men super qahramonman. O, katta rahmat, Peter, sen eng yaxshisisan. Nima? Men asl ismimni qayerdan bilasan? Taxmin qilib ko'rdim, lekin nima bo'lganda ham qochishimiz kerak. Yaxshi, unda mahkamroq ushla. Men bizni bu yerdan uzoqlarga olib keta olaman.